sizga mana otim Susan Bedamatlari Habibulla taxallus yildosh 11-chi sinf mazmuni kimyoda. Men mazmunni riyoziydan, fizikadan, inglizcha va o'zbekchadan ham yaxshi ko'raman. Juda. Bali, men boshqa mazmunlarni ham inki zabon liston bo'lsin-ki, ularni ta'qib qilaman. Inki liston inglizcha, o'zbek, o'zbekini ona tilimizga mazam bilamiz. Turkini ham men ta'qib qilamanki, bir zabon turkini ham o'rgansam-ki, oyandida masalan boshqa kishilarga kelsam-ki, uni ham bo'yat rohatlab suhbat etsam. Sonki vaqtiki xolaydiki, oyandida bir shaxs muvaffaqiyatniki bilan rotbada qaror topsa, bo'yat hamisha taqsim oqati bo'lish kerak. Inki zindagisida qaraqam pech ketish kerak, unga taqsim oqati tuzatish kerak, qaraqam oyandasini tuzatish kerak. Menda ham hamchunon taqsim oqatim bo'lsa, arus qaysi darslarimni o'qisam, tekror qilsam, oyanda yana narsa planlarim bor, ularni ham bo'yat o'zim oldimda tekror qilish uchun men taqsim oqat qo'sha Yani maktabda mushkulotni ki ayta bilmaydi ki odam mushkulot hamisha ko'p bor. Inson vaqti ki xolaydiki bir bilan rutbaga qaror topsa bo'yat mushkulotlar bilan muqobila qilsa ki qaraqam zindagisida mushkullar qaraqam bor. Ya'ni ki inson ki kichkina bo'lsa kichkina mushkulotlardan ro'baro bo'ladi. Vaqti katta bo'lib kelsa mushkulotlar ham katta bo'ladi. Bo'yat muqobila qilsa endi bizning maktabimizda bu mushkulotlar bor. Kambudi kitobimiz bor. Vaqti kitobimiz yo'q, konferansimiz yo'q. Kitobimiz ko'paltirsak, biz ham mutolaa qilsak, o'z-o'zimizga ham rushd bersak, ya'ni ki qaysi fikrimizda zehn biz ham bland qilib ketishi bizani kambuduz maktabimizda konferans kitob maktabimizda suhbatlar ham ko'p ya'ni ki kurslari bor ya'ni ki ustozlardan himoya etadi laboratoriyalari bor kompyuter lablari bor biz ustozlarimiz ustoz Biruniy keladilar ki dars beradilar ki bizani ustozga ko'p kushish qiladilar ku bizani bland qilsa muqobuzi ki bland kelsang inkishof etsang rahmat sizlardan ki bizlarni mushkulotlaringiz uchun niki nima narsa mushkulimiz bor bu haqida keldinglarki gaplashdinglar bizdan sizlardan ham rahmatki keldinglarku bizlarni mushkulotlaringizni bilib ketdinglarku endi bilan rotbadagilar ham shuyat bizlarni suhbatlaringiz ya'ni gaplaringizni eshitsalarki bizlarni mushkullarimiz ham bir ro'yi hal topsalar rahmat rahmat salom menga odam umgulsam Omar Taxallusakyon va 10-chi sinfda dars o'qiyman sevimli albatta esyon ki avvalimda Elbette men iki kurs takip ediyorum İngilizce ve Riyozi. Tangri Taala ati bilan Shukriya Abu Bakr qorizada taxallus etaman 11-chi sinf va Sharnavda yashayman yo zindagi etaman. Men 100% roziman chunki burada hamma imkoniyatlar bor. Ustozlar o'shanda yaxshi, maslakiy amallar dars beradilar va imkoniyatlar ham ko'p yaxshi. Masalan, kurslar universitetlar bor. Agar biron munozara zot bo'lsa, biz maktabimizda yetavshan anjom beramiz. Men 100% roziman. Xo'p, biz amazmalar ustida masalan o'zbekiy bor. O'zbekiy xo'p biz ona tilimizni uni amal sevishimiz kerak va uni qiboldi men masalan riyoziy va inglizchani ko'proq sevaman. Xo'p, yetaman masalan kurslarni ta'qib etaman va ham masalan o'z yonimda men mutolaa etaman, maktabim darslarini va uni qiboldi men mutolaot degan kitoblarni masalan mutolaa etaman to ogohiy bishtar topsa. Xo'p, bir shogirdda mutolaani ko'p naqshlar bor. Masalan, bir shogird yo bir fardiki xolamaydi bir jamoada zindagisa, u jamoa unga xushga kelmaydi. Ya'ni u yetib biladi bir necha kitoblarni mutolaa etib, o'zini o'sha jamoaga yetishtirsa, yosha jamoaga o'zini rasidagisa, yosha jamoa bilan bila o'zi ketib biladi. Masalan, mutolaa bizani ko'p narsalardan ogoh etadi. Masalan, biz agar Afg'oniston borida bir kitob o'qisak, uni guzashtasi nima saydi, undan biz ogoh bo'lamiz hol-hozirini nima va yetib bilasizki, oyandada, ya'ni Afg'oniston nima narsa bo'ladi, nima bo'lishi mumkinroq uni ham biz bilamiz yetib bilasizku mutolaadan bilsa ya'ni mutolaa bizani xo'p masalan aytib bilamiz o'zingizni tonitiradi mutolaa ya'ni biz o'zingizni bo mutolaa bir chand kitob o'zingizni tonisa yo masalan biz aytib bilamizku chizhoya manfiy yo musbat ki mutolaadan biz shalarni toniy olamizki bu yilda ketsa musbat yo bu yilda ketsa manfiy xo'p agar mutolaa gaplasak ko'p lekin xolimanki degan savollarni mandan yetsangiz mutolaa borada aytilgan masalan men jamoashinosini ko'p mutolaa etaman yo masalan falsafa mod degan kitoblarni etaman yo ravonshunosiy baxshdan ko'p man xushima ketadi ravonshunosiy baxshlardan ham ko'p mutolaa etaman va ho biz maktabimizda nima bor kitobxona bor biza ketamiz u yerda ovqat bekorimizda boramiz qaysi kitobga bizdan xushimizga ketsa olamiz shu yerda shuncha sharoit bizaga omodaku u yerda meza chavkular bor biz u yerda o'tirib ham mutolaa etib olamiz va agar vaqtimiz ko'p bo'lmadi biza avliyo olib ketu ovqat bekoriyda ham biz yetib olamizku o'shalarda xo'p bu familiyalarda qarang payg'ambarimiz
فرزتلا اموختن علم بر هر مرد و زن فرض است. یعنی بردا اولانه ورتاسه تبعیض بیرلاره هم مرد هم زن باید علمدن بهره مند بیسا ویرگنسا. خوب و فامیلی که یعنی فکرلاره همیشه طرف منفی ولدان من خواهشی ده من چی زنان زنله بارده بر نمرسه با مثلا شبکای زنان با یا انجمن زنان با اون سره اشتراکی سره تا بلسله که مردم زنم حقوق مساوی. خوب طبعا شاگرده نقشه کوب مثلا قرنگ بزن استادلاروز ده 100% دن 20% استادلاروز ده قبا و قالیان 300% شاگردلان اقه 300 20 دن کوره 300 کوب یعنی شاگردلان اقه درس و قماق بارده کوب را. خوب آخر سوزم همیشه مطالعه قلسلا کتاب و قسلا ویزلارنی یتشترسلا بر هدفلار بولسن که بر هدف بارده اولا اقدام ایتسن یعنی همیشه بر هدف نولا پایگیری ایتسن و همچنان من خالی من که سلو سر تا سری بزن کشور روزا بیسته چون بزه فکر آرام ییت براز بر نرسه رسیدگی ایتسه یا بر نرسه بزه فکر آرام ده ویرگانو لازم و جامعه یا و کشوری که سلو بول مثلا بزه ایتال مزون ده براحتی و با آرامی مثلا امکانات لروزم اگر سلو بول مثلا بزه امکانات بیرال مید مثلا مکتب لروز بولسن یا پانتون لروز بولسن اگر سلو بول مثلا شلدن بزه بهره آلال مزو و شنو چون خالی من که باید بر سلو سر تا سری افغانستان کلسه و دولت ازدن خالی من که سلو که ترجاق بولو کشید سلو مثلا خب بعضی نیرسله با که انز بیرال مدشه باید شلده کوب دقیقی سلو شلنه آماده ایتسله تا بزه بر سلو سر تا سرینه کور بلیلی. اول نام السلام علیکم من آتون نویده بنت احمد فواد شهر نو لیسه سنه شگرد لردن سنف نهم الف نماینده سنف بزدگه ایست البته انسان هر انسان هم تلاش کشیده مقامگه اشتاده من هم درس اوقت تلاش ایده اول نمره گه کلگن در سوقشنن 100% رازلی بلدرمن استاد لروز هر درس هر ذاتنی که بلدله بزلی بلدرجاق بلدله و به طریقه عالی تدریسی دادله درس لنه رازی بزلی یعنی استاد لریز نه رازم سیز؟ البته قند اداره مکتب هم سلمنون همکارلی قلم؟ اداره مکتب هم برنچدن مدیر و سرمالموز استاد لروز هم هستی هم کب مهربان و به حیث بر آنه و آپه دهی بزلی یاردم ایده سلام تقدیم می کنم اول منم سلیه من اسمم اولکر و بنت محمد نسیم صنف 4 درجه دارم جدا اش 4 درجه قرار تاب کنسز البته است اسمی که آیندگی منن کور هم یا قرار درجه قرار تاب من کوب استیم من کوب تلاش کردم که مقام بلنگه بارسم برنچی اولیا بزه تقسیم قط با بزه اول بارنزده اولیا درس ند و قاز و آماده از کوب امتحان وقت هر کیچلیات ما درس قاز بزلا مطالعه قلمان اولی بارم ده کوب آناتم هم استاید را که کوب ایتسن آینده سه بر یخش بر مقامه بارسن دی بر شاگرد موفقه مطالعه کوب پایده است با بلیمونز آشایده و بزباید مطالعه قلسه شو اما انسانگه مطالعه کیرک خرده ایتلیکن سوزم بو که بسته شو جامعه ده با نفرله qizlardan nima qilaman man orzu qilaman ki darslarni ko'p ko'rishing otim silsila otim otlar azizlar mutalim sinf nohom daraja duom dadajonim bor oyijonim bor akajonim bor bular ko'pda ham juda ham tashviq etadilar deyamani shikolatlar avvali birinchisi bo'lsa kitobimiz aslan yo'q xeyli kam bo'ldi ikkinchisi bo'lsa sinflarimiz kam boy bizlarga ko'proq sin muhayyo bo'lsa salon degan narsalarimiz yo laboratoriyada ham narsalarimiz kamroq shundoq mushkulotlar borki va umid maktabimizga bor imkoniyatlar juda ham ko'p kitobxonamiz muhayyo mujaz laborator xonamiz bor kompyuter xonamiz bor sinflarimiz yaxshi muhayyo bizlar bir kattalari onamizday deganlari opamizday har birlar xeyli ham yaxshi bular bizlar bilan yaxshi raftor etadilar bizlar 100% qo'shadilar Sayt mani otim Andisha dadam otlari Nurullo rahmatyor taxallus etaman 11 sinf mutolaani ko'p arzishi bor shogirdda masalan tarix fikrdan chiqaradi masalan zindagida qanaqam zindagi esa adafman bo'lsa adafman bo'lmasa masalan insonhoy ki mutolaa qilmaydi hech adaf yo'q bir orzu etadi bir umid etadi bir xiyol etadi xiyolotda ketadi ki bundoq qilsam bundoq qilmasam deydi lekin insonhoy muvaffaq mutolaetikon adafi bor orzu va xohlaydiki muqomhoy bilanda eshitsa daqiqan xo'p o'zingizni dizan vaqtda shogirdga qancha arzishi bor
ارزش وقت کوب ارزش وقت طلا دیپ طلا ارزش وقت باید بز بر سان یعنی اون زن مقبول مسئله که باید وقتا استفاده ایسه است که حالا شما مکتب تا وقتی که 12 بوله از یا شما فهمتون و قیزات و قیز به وقتا استفاده ایسه و وقت از بی جا بی زایت مسئله است آمدگی ها لرمی بویل فکرم با چیت لدم که بویل آسم حالا سمپ 12 بیستم تاب خانه آز با وجود ده که اکتب برده بویل مثلا بردن بار مطالعه تاواز مثلا روانشناسی بخشتن کپیت از اسلامی بخشتن کپیت از مطالعه کشلا مفید جامعه علی خب برنچیدن سلام سبیده بولم و وزیز سر شرواسه سلام من مدینه من سنف دوازده شو مکتب ده و اوز کتاب خانه آزه کلی مطالعه تاواز خب با کتاب خانه یه نمه نمه بخش لبا هر بخش با قبضه قیس بخشتن خلاصه مطالعه تاواز من بخش روانشناسی و دینی بخش انا کوپ میخواهی تا دینیس اسمین دینیزه خب دینی جان یه چلم چسم که قرار تاب کنسن اول برلم چسم که خب نیه چلم چنم رگه قرار تاب کنسن و زین اول خدا جده همی اخش دینی جان و زین قیس کتاب لانه سیواسن دما داری داری نکو براخ سیواسنه اول خب قنده درس لرینگه استاد لرین یاردن بیرمه